أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الحمد لله، الصلاة والسلام على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم محترم برادرلر، برچنگزگه الله نين مرحمت و آفیت بسن. بگنگی صحبتمزده کچکی حمایه ویرده دعالرن اعتبارنگزگه خبر قلمز. بز اتکن صحبتمزده ارتلبگه وزیفه ویردن بیان قلگنیدیک. بگن ایسه کچکی ویرد حق ده بیان قلمز. Kech deganda ko'p ulamolar shom namozidan so'ng aytadilar. Ba'zilar esa asr namozidan so'ng ham kechga hisob topadi deydilar. Shuning uchun xohlagan kishi vazifasini asr namozidan so'ng o'qib olsa ham bo'ladi. Xohlagan kishi esa shomdan so'ng. Sen nima qilasan degan savolga javob shunday. Aksar hollarda shomdan so'ng o'qib olaman. Shomdan so'ng iftor qiladigan bo'lsam yoki biror yumushim chiqib qolsa asrdan so'ng o'qib olaman. Shu ikki vaqtdan birisidan qoldirmayman. Chunki himoya verdining siri, ya'ni ta'siri davomiylikdadir. Uzilib qolaversa, himoyada yirtiqlar paydo bo'lib, undan noxushliklar, sehr, ko'z, hasad va jinlar zarari o'ta boshlaydi. Ertalabgisi bomdod namozidan so'ng yoki quyosh barnayza ko'tarilgandan so'ng ishroq namozidan so'ng o'qiladi. Sahar biror yumush bilan chiqib ketish kerak bo'lgan kishi tong kirishi bilan Bomdodni sunnatini o'qib olgach, vazifa virdni o'qib olsa ham bo'ladi. Undan so'ng farzini o'qib chiqib ketaveradi. Tong bu Ramazonda og'izni berkitadigan vaqt. Chunki shu vaqtda bomdod namozi vaqti kiradi. Ushbu duolar ostiga kitobda shunday yozilgan. Yuhfazu qailuhu minas sahir wal kahini wash shaytoni wal hasid. Ya'ni bu kalima virdni aytib yuruvchi kishi sehrgardan, kohin folbinlardan, shayton va jinlarning ta'siridan, hasadchi va uning yomon ta'siridan himoya qilinadi. Bu sinovdan minglab bor o'tib o'z tasdig'ini topgan. Faqat doimiy o'qib yurishgina bizning zimmamizga tushadi. Endi sehrlanib bo'lgan kishilar doimiy o'qishni yo'lga qo'ysalar, bunga sabrlari yetsa sehr tezroq ketadi. Yoki qayta-qayta qilingan sehr ta'sir qilmay oldingisi ta'siridan tezroq qutiladi. Jin ilashganlar esa boshida ozgina bezovta bo'ladilar. Ammo parvo qilmay davom etaveradi. Ba'zan battar bo'lgandek bo'ladi. Buni sizni to'xtatish uchun, sizni bu qutlug' vazifadan to'xtatish uchun yopishgan jinlar qiladilar. Ammo ularga bo'sh kelmay davom etgan kishi albatta yengadi. Chunki haq kelganda botil chekinadi. Bu haqida Rabbimiz o'z kalomida bayon qilgan. Marhamat vazifa video ostidagi birinchi silkada. U yerda biz o'qib ham berganmiz. To tilingiz ravon bo'lguncha qaytarib tinglab tursangiz ham bo'ladi.